Sen ketting u. Sen ketting u. Dunyo o'zgardi. Muhabbatga aylandi dardim. Jondan o'tdi mehrning qadri. Seni rostdan sevib qolgandim. Dil istamas sendan boshqani. Tugat olmay bu tomoshani. Jonga man ham xush, achchi qani. Seni rostdan sevib qolgandim. Men shunchaki bir ko'ngil qo'yib, bir lahzaga taftinga to'yib, dilda ishqim yolg'onga yo'yib, seni rostdan sevib qolgandim. Yo'qsan, endi xayollar sarson. Boshginamda savollar sarson. Chaqmoq chertib yig'laydi osmon. Seni rostdan sevib qolgandim. Men yashabman aldab o'zimni. Nigohingdan bo'sa olgandim. Ko'zlaringga qadab ko'zimni. Chashmadek sof qalbingga zorman. Olisdasan qadringga zorman. Muhabbating, mehringga zorman. Seni rostdan sevib qolgandim.